Tinchlik posboni, elning mardlari. Sizlar tinch yurtimning keng sarhadlari. Matonat otiga mingan javondoz. Yurtiga yov yo'latmas Temur zotlari. Bor bo'ling, bor bo'ling yurt posbonlari. Sher yurak bahodir mart o'g'lonlari. Tunni tonga ulab xizmatga shaysiz. O'zingizdan kechib endi yashaysiz. Qahraton qahriyu yoz otashida elning tinchi deya qadam tashlaysiz. Bor bo'ling, bor bo'ling yurt posbonlari. Sher yurak bahodir mart o'g'lonlari. Ona yurtim deya ko'ksingiz qalqon, fidosiz el uchun bergudeksiz jon. Vatano xalqimga sodiq bo'lay deb yurt bayrog'in o'pib ont ichgan o'g'lon. Bor bo'ling, bor bo'ling yurt posbonlari. Sher yurak bahodir mart o'g'lonlari. Erlari mart elda alam bo'lmagay, g'anim paykonida ko'ksi kuymagay. Ona allasidan uyg'onur quyosh, lochin bor qoyaga quzg'un qo'nmagay. Bor bo'ling, bor bo'ling yurt posbonlari. Sher yurak bahodir mart o'g'lonlari.